Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Baqa Chorsida joylashgan, joylashuvi juda ham qulay, masjidga yaqin bo'lgan uyimiz обзор ga kelganmiz. Ko'rib o'zingiz baho bering. Uyimiz 5 xonali, 180 kvadrat. Har bir xonasi keng, yorug' va did bilan ishlangan. Ichkari qismi mutlaqo yangi, zamonaviy dizayn, sifatli materiallar, juda ham chiroyli remont. Eng katta ustunligi barcha jihozlar bilan birga sotiladi. Ya'ni hech qanday ortiqcha xarajatlarsiz kirib yashayverasiz. O'zini shaxsiy basseyni mavjud. Yozgi dam olish uchun ajoyib. Sauna esa sizga haqiqiy komfort va relaks beradi. Bu uy oila uchun nafaqat yashash joyi, balki haqiqiy huzur maskani. Bunday variantlar kam uchraydi. Shoshiling. Uyimizni ko'rdilar, juda ham did bilan chiroyli qilib bitkazilgan. Uyimiz yoqqan bo'lsa, layk bosishni esdan chiqarmang.